Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Syomka to'xtatamiz. YouTube'ga chiqarib. Bugun mana Navro'z bayrami, Xudo xohlasa mana hozir mashqlar boshlangan musobaqa. Hozir bu halinchak. Halinchakda hozir bolalar buni uni qilyapti. Kim yiqilaversa yengilgan bo'ladi. Ha, bu yoqda moshinlarimiz o'tib ketyapti mana. Ana katta batta bola o'zi. Yosh bolani qilig'ini qiladi-ku. Ey nari. Sal qoldi yiqilib ketishiga. Bu videolarimizni YouTube'ga chiqaramiz-da bizlar. Hozir birdan jonli efirga chiqaryapmiz hozir buni. Bo'ldi-le. Ertaga o'ynaysizlar. Mana tomoshabinlar mana. Tomoshabinlar mana. Ketyapti tomoshabinlar. Farhod uchiramiz hozir, qarab turing. Qattiq qilish kerak-da. Bu safar baland. Bo'ldi, ketdik.